Turayevam va Qurbanbayevnaman. Toshkent viloyati Quyichirchiq tumanida joylashgan Paxtazor mahallasida joylashgan Zafarbek Zarifning fermer xo'jaligini ish boshqaruvchisiman. Fermer xo'jalik rahbari o'g'lim 21 yashar, yosh fermer. Bizning shikoyatimiz UzAgro sug'urta kompaniyasi ustidan 2018 yil 22-26 iyunda jami 3,806,000 pul o'tkazdim. Sug'urta paxta kam hosildorligini sug'urta qilish uchun. Ular bir oy muddatdan keyin 3 avgustda pulimni boshqa bizda fermerlarda hisob raqam bor. O'sha chiqdi kirdisi bor-da, masalan bitta raqamdan chiqsa boshqa raqamga ketib tushgan. Bizdan xabarimiz bo'lmagan. Ular qaytarganda keyin 16-16 biz sug'urta hodisasi bo'ldi, biz rapoga ariza bilan chiqyapmiz. Bizda mana shunaqa sug'urta hodisasi bo'lyapti, yuristlarimiz bor kengashda. Ular shu pulni to'lamaslik maqsadida tez-tez qaytargan ekanda fermerga. Chunki bir fermerlarda ahvoli yomon, yaxshi payt, yaxshi bo'lib paytda biz sug'urtaga o'tkazgan pulimiz so'ramaganmiz. Yeb yotavergan. Endi shunaqa ahvoli og'irligini ko'rsatib tushayotganini bilib, fermerlarni pulni qaytargan. To'lamaslik maqsadida. Nimaga asoslanib qaytarganligini ular menga isbotlab bermayapti. Nimadir bo'lishga bildirgiga asos. Qanaqa bildirgi? Kim? Hammasini ishdan bo'shatdik. Ular jazosini ishdan bo'shatish bilan ish yopilib ketavermaydi. Bizning anaqamizni kim qoplaydi? Biz albatta. Endi vakolati bo'lmagan shaxs bersa sizga kechagunda anaqa sudyada viloyatda apellyatsiyada aytishdi, sizga o'sha aybdor xodimlarga anaqa berilgan, ular qoplaydi, lekin ular ham hozir tergovdan bo'shatildi, chiqib ketdi ular oson yo'l bilan. Bo'sha, demak, odam jinoyat qiladi-da, ishdan bo'shasa yopilib ketaveradimi? Javob bermaydimi qonun oldida? Yana sudlarda haqorat qilyapti, fermer tushunmaydi, fermer asossiz pul o'tkazgan, daydi pul o'zidan o'zi tushdi, fermerda daydi puli bo'lmaydi, fermerga berilayotgan resurs taqsim o'sha sug'urtani pulini bizga oylik qilib bermaydi hech qachon. Sug'urtaga keldimi o'sha pul? Resurs sug'urtaga o'tkazasan deydi. Salarkaga keldimi salarkaga o'tkazasan deydi. Qat'iy nazorat qilmoqchisizmi? Albatta. Bizga resurs o'sha tex kartamiz bor, tex kartada qancha dori olishimiz me'yoridan oshiq ishlata olmaymizmi? Bo'lmasa qarzdorlik bilan chiqamiz. Bu oyda qancha chiqarilsan, shunga qarab ish rejalashtiramiz. 7 oydan beri sarsonman, 7 oydan beri. Zafarbek meni akam, Zarifbek ukam. Zafarbek akam o'sha Rossiyaga ishlagani chiqib, Rossiyada kaltaklanib, 34 yoshda olamdan o'tgan. Zarifbek ukam o'sha ishlayman deb Qozog'istonga chiqib, o'ng qo'lini poyiz bosib ketgan, 2-chi guruh nogironi. Zafarbek akamda 2 o'g'il, menda 3 ukamda 7 bola mana shu O'zbekistonda prezidentimiz shunday bizga nisbatan bizga shunday vazmon shunaqa sharoit beryapti, ishlaymiz, halol ishlab, halol boqib, halol tarbiyalaymiz deyapti, lekin har qadamda nohaqlik, har qadamda qo'llash yo'q. Mana hozir o'sha qarzdorlikning orqasidan biz 7 oydan beri oylik olmaymiz. 7 oydan beri mana shu bank bizni sudga beradi. Biz paxta teriyotgan oktyabr oyida sudga berishni boshlagan. Qarzi bizga davlat boji chiqyapti. 2 million, 3 million buni qanday to'laydi qarzga botgan fermer deb o'ylamayapti. Mana bir ko'nglim qolmay o'tkazmayman sug'urtaga pul dedim. Shunaqa dedim, bug'doyga dori sepishim kerak, salarkaga pul chiqarishim kerak. Bo'lmasa ochilmayapti dedi. 200 mingdan majburiy o'tkazilyapti dedi. Majbur yana o'tkazib berdik. Bankdagilar aytdiki, shartnomasi bilan polisiga mana shunaqa sharoitda ishim tushdi bordim. Borsam, hozir bermaymiz, vaqt soati bilan tarqatamiz dedi sug'urta. Pulni o'tkazib berdik. Serkopiya oldim. Polisida pechat yo'q, yana shartnomasida pechat bor. Yana shu holat. Men shuni apellyatsiya sudiga, sudyaga ko'rsatdim. Shunaqa qilsam, endi borib, olib pechat bostirib kelasizlar deyishdi. Polislarga deyishdi. Endi mamlaqa kompyuter tizimiga kiritilibdi sug'urtasini ham. Bilmadim endi shunda ham baribir sug'urta yana sudlarda aytayapti, biz mancha million Quyichirchiq fermerlariga to'lab berdik deyapti. Lekin fermerlar do'tayapti. Mayli kimlarga to'lab berdi shuni? Shuni bir prezidentni hisob palatasini tashab anaqa qilib berishlarini, revizya qilib berishlarini kimlarga? Kimlarga to'lanyapti o'sha? Kimlarga tushyapti? Men ko'rgan fermerni hammasi qaqshab turibdi. Qaqshab turibdi. Biz mana sizlarga o'xshaganlar yana shu aynan sug'urta masalasida muammo uchrayotgan o'sha hududdan nechta fermer? 80%. Agar yig'am, yig' desangiz yig'aman. Hammasi qiziqib turibdi. Lekin ularning ko'ngli qolgan.
Ular ishonmaydi, ishonch yo'q. Demak, juda ko'pchilik. Juda ko'pchilik. Agarda mana shu prezidentimizning xizmat safarlari bor, quyichi chiqa deb eshityapsiz. Agar biz fermerlar bilan gaplashsak, biz hammamiz aytamiz. Aytamiz hammamiz. Eshitib, shuni iltimos qilardim. Kerak bo'lsa, dalilimiz bor qo'limizda. Qancha dori, qancha salarka, qancha ish haqi berganmiz. O'sha ikkinchi guruh nogironi ukamni, onamni pensiyasini olib dalaga tikkanman. Onam davolanishga pul topolmagan paytlari bo'ldi. Ham shunchalik mehnat qildik davlat uchun. O'sha davlat pulini joyini biz ko'rsatib beramiz, nimaga ishlatdik. Lekin mamlakatga anovga kelganda sug'urta kompaniyasi bizga nisbatan adolatsizlik qilyapti. Bizdan sug'urta mukofoti olish maqsadida mana shunaqa qilyapti, deyapti. Lekin biz so'ragan asos topib beramayapti o'zlari. Shartnomang qalbaki, polisin qalbaki, nima uchun ular bizga qalbaki hujjat berishyapti? Ular ataylab qilishyaptimi? Ularga jaza yo'qmi? Nima uchun tergov ochiladi-da, ularni foydasiga hal bo'lib yopiladi? Biz pechat yasaydigan rast pechatga emasmiz, biz fermermiz. Mehnat qilishni yetishtirib berishni bilamiz. Lekin ular mana shu vakolati bo'lmagan shaxs chekkan, shartnomang qalbaki shundan nariga o'tmayapti, o'zimizga yopishyapti. Baribir qayerdadir qonun ustuvorlik bo'lish kerak-ku, ta'minlanish kerak-ku.